Qiziga как раз qo'l ko'taryapti. Oyijonisini yoshlari 35dalar, 11 yildan keyin dedingiz a? 12. 12da, 12 yildan keyin ko'tarayotgan farzandimiz a. Bugun Navoiyliklar kuni ekan. Navoiyni qayerdansiz? Qiziltepa tumanidan. Qiziltepa tumanidan. Oyijonisi. Tonus yo'qmi? Tonus bor deganda o'ziga tushganimda. Tonuslaringiz yo'q, xavotir olmang, hammasi joyida. Suvlaringiz tiniqligini qarang. Sog'lommi? Да, hayot shuda, oyisi. Mana siz qizni yaxshi ko'rasiz, sizga Allohim o'g'il beribdi. Mana. Alhamdulillah, Allohimga shukur. Да.